Ha, xotin. Qattasiz? Somsadaman. Ha, xotin. Qattasiz? Ovqatlanyapman. Aka, bir narsa boring. Ovqatlanyapti, ovqatlanyapti. Davay, xotin, yoqmayapsan. Qattasiz? Hojatxonaga kiryapman. Uff. Qachon kelasiz? Qattasiz? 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 Qachon kelasiz? Qattasiz, dadasi? Onangnikidaman. Oyimni so'kmang. Nima, oyim mani sizga so'kish uchun berganmi? Rostdan ham onangnikidaman, tushunyapsan? Jannatim qaynonam. Qizingizga bir narsa deb qo'ying, shu umrimni yebordida. Qizim, Oyi, bu kuyovishchi. yaxshi o'tiribsanmi? Ha? Ipingiz bo'shab ketdimi deyman, a? Jimgina o'tir. E, Nega? Kuyovimga dag'dag'a qilyapsan. Menga qara. Menga qara. Erkak kishi ko'chani odami. Uyim, joyim, ro'zg'orim deb ishga chiqadi. Ayol kishini vazifasi esa er ketayotganda yaxshi boring deydi, kelayotganda esa xush keling deb aytadi. Sen nega jahl qilyapsan kuyovimga? A, Agarda yana bir marta shu takrorlansa, o'zingdan ko'r. Не дай бог. U bolaligingizda putlagan edingiz. Ana shunda kalga oldirgandim sochingizni. A? Esingizdami? Yana o'sha narsa takrorlanmasin. Jimgina o'tir. Tushundingmi? Oyi, Давай. Jannatim qaynonam. Gaplashib qo'y. Jannatim kuyov. Qaynotangiz choyxona palovlarni damlab sizni ichkarida kutyapti. Yuring. Qani, qani. Qizlardan mani to'chni asrab olishga. Ma pas le temps, ça me bla bla. Ça t'y cause trop, ça t'y cause trop.